Bu kim, tog'a? Onamni xolasini qizini o'g'li. Sizga juda ham o'xshar ekan. Tog'a, bu bolani oti nima? Oti o'chsin, Erxan. Tog'a, siz siqilish nimaligini bilmabsiz. Po'lat bu bolani ko'rsa, ana shunda ko'rasiz siqilishni. Erxan, tog'aning nishonidagi ishora nima? Yurak, og'a. Sevgini bildiradi. Pichirlashib nimanidir gapirishayotgandi. Yo'q, og'a, meni bularni oldida boshqa Gulli tog'a dema dedilar, xolos. 25 metrdan ko'zni bog'lab bittadan otamiz. Men ham otaman, tog'a. $1000 Erxanga tikaman. Qani, jiyan? Bularni bir uyaltirib qo'ychi. Unaqa demang, meni botirding, Erxan. Ko'zimsan. To'xtachi. Siz aralashavermang. Tanlash imkoniyati katta. Qaysi ranglarni yoqtirasiz? To'q ranglar bo'lsin. Bular nimani xohlasa shu. O'zlariga havola. Qizil ko'ylak bo'lsin, meni juda ochadi. Bayram oldidan og'zimni ochtirma. Yana bitta qizil topsang, onangga jo'nat. Juda chiroyli. Sen ham go'zal bo'lding. Yaxshilikka kiyinglar. Mana men ham gulli bo'ldim. Hozir senga Olganini Abdul hal qildi. Abdul necha marta aytdim, Abdul hayday deb. Aytgan bilan tushunadigan aqli yo'q. Katta rahmat senga. Bu gap bilan tushunmaydi. Ur, kallasini yor. Qara, u gulini olyaptimi? Tog'a, bularga aralashmang. Barakalla. Eshitaman. Chaqir. Bolalarga mukofot berishing kerak. Bir qiz furushga qo'ng'iroq qilmaysanmi? Ne'mat og'a, bir joyga qo'ng'iroq qilishingiz kerakmidi? Hozir seni guling qayerda? O'sha yerga tashlab keldim, tog'a. O'sha yering qayer? Yo'q, tog'a, yo'q. Ana u ayolga tashlab keldim. O'zimdan imzo qoldirarmidim? O'sha gulingni ham, imzoyingni ham. Po'lat og'a, men nima qilay? Erxan, operatsiya xonasiga borasan. Senga aytganimcha, u yerdan na o'zing chiqasan, na boshqalarni chiqarasan. Operatsiya tugasa ham chiqarmaymi? Operatsiya tugamaydi, Erxan. Endi meni sirdoshimsan. Qani bir o'zingni ko'rsat. Kimsan? Og'zingdan yana bitta so'z chiqsa, hamma o'qni miyangga bo'shataman.